Demek yine de biz muamele yazıyımız küçüğüne kılça, iyi ortada küçüğüne kılça neyemez işgiri hala ve kıyamam yoğuna diyen küçüğüne kılça var. Bunu yasa işçiden şu plan taşıyız ve ayrı bunu iki tane kılıyız. Evet, kokilamız. Tamam. Topuramız. Hoş. Mana. Çizgini. Orta çizgini çizgiye. Ortadan kurtaramaz çünkü. Ana. Hoş. Ekstra kalamız. Ve. Mahmut'tan. Ana usta işte devam ediyoruz. Küçültüremez. Acımasın da. Scale. Yalnız yaşlı. Tipe pas hamle küçülüyor şimdi. Hoş. Yine ama yine de aç o boramız çıkarı geçe. Scale kılamız. Ana kıskası mağamızı ortanı. Çizgi gene kıge. Doğru kese bu oldu bitti. Ha? Hoş. Ana. Ana çizgiler taşıyma ortalarıya. Hoş. Bana tayyor. Şimdi Mahmut'ta az yine ne kadar çoğu var ki. Çünkü bunu da kılamaz. Mahmut çizildi. Ha, şimdi torlayımız. Bunda. Bunda. Demek ilgiliğimizde hoş bu bilen yeri geçe ara geçeyken der
ma. Va, bitta ish qilamiz bu yerda. Xo'sh. Mana o'stirdim-ku yonga. Tagidagini olib tashlash kerak. Tagidagini. Xo'sh. Va, bitta ekstra tepma tuzil tortib amitga osh demak mana shundoq qilib o'stirdik va endi bitta narsa mana bitta o'rtasiga chiziq chizamiz. E'tibor bergan bo'lsanglar mana bitta qirra bor, o'sha qirrani chiqaramiz endi. Xo'sh, shundoq chizaman, shundoq tortaman. Hamma bilan qo'shib tortishim kerak ekan. Mana. Endi mana buni tortaman. Demak, mana bu yerga chiziq chizaman qirrani chiqarish uchun. Keyin mana bu yerga ham chiziq tortaman o'rtadagi qirrani ushlab qolish uchun. Menimcha o'sha o'zi ham hozir mana yetadi. Mana bu sal singanga o'xshayapti, demak to'g'rilagan joy ekan. Boyagi o'sha qo'shimchaligini chiqardik shakllar va mana bu bo'ldi, bu bo'ldi. Bir history qilamiz, tozalab tashlaymiz. Bir xo'sh, shunarlar anchamcha qismi bo'lib qoldi mana. Xo'sh, endi boshqa joyini nima qilamiz, yasaymiz. Xo'sh, ham tez save bo'ladi. Keyin buni ikkalasini bir biriga birlashtiramiz oxirida. Demak uncha miqdorda sfera tashlayman anitga va sonni kamaytiraman taxminan o'nta deylik va radiusini ham kichroq qilaman. Xo'sh, 0.35 qilaylikchi, bo'ladi. Demak mundoq endi bu yerda asosiy nimamiz, mana buni sal buraman, mana bu chiziqqa sal mana tugagan joy to'g'ri kelsa yaxshi bo'ladi va buni bu tomondan yarimini o'chirib tashlayman. Face, ana face delete, tushunarli. Xo'p, pastroq tushiramiz. Endi mana bu yerdan qaraymiz. Xo'sh, mana bu
kelasi. Ay, 4 ta deylik mana shu. Mana ikkita shu face belgiladik. Ikki qator yoki to'rt dona face desak ham bo'ladi. Va mana shuni o'stiraman. O'stirdim. Va mana buni delete qilib tashlayman. Pastini ham delete qilib tashlayman. Hozir kerak emas. Mana shu joyi endi to'g'rilab olishimiz kerak. To'g'riladim, scale. Va mana shuni hozir mana bu yerdan buraman. Shundoq qilamizda. Keyin mana bu yerda bosamiz pastga. Mana bu yerda ko'taramiz. Va kichraytiraman yonga qarab. Kichraytiraman mana. Va mana yana chizib tortaman o'rtasiga. Bunda chizoq. Hatto mana. Endi mana shu joyda mana to'g'rilashga harakat qilamiz. Burib olish juda qiyin mana shu joyda. O'zlari ham qiynalib ketishlari mumkin. Xo'sh. Tortaman, endi hozir taglarini tortyapman, eng pastdagi. Ana. Bu yoqdan ham qarab qo'yamiz. Mana xullas tegish kerak kamida yoki o'tib ketsa ham bo'laveradi bu yog'iga. Ochiq qolish kerak emasda bu. Xo'sh, kimisi? Yana ozgina tortar ekanman. Mana demak. Tortaman. Yoqqa. Yoqqa. Endi mana bu yerda eng qirra shunga to'g'ri kelyaptimi? Qaraymiz. Ha, to'g'ri kelyapti. O'sha qirra bunga to'g'ri kelsa. Ana. Xo'sh, endi chu bosib ko'ramiz. Mana. Hozir marja yaxshi o'xshagani yo'q, chunki hali bor ishlash kerak. Hozir uncha mana ozgina o'stiramanda.
keyin hal ishlaymiz. Xo'sh. Ana. Ana. Endi davomda tortamiz bu yoqqa. Ko'ramiz hozir. Mana. Bu yoqdan qarasak. Endi bu eng asosiysi, Ahmad juda ham qirrali chiqqan, yaxshi hozir biz kimda yomonlab o'qib qolyapti mana. Hammasi o'sha qirrali chiqish kerak. Hozir shuni to'g'rilaymiz. Ne için? Ben bunu az yine bir yaka tartıp Amplar da içeriye. Daha. Kalıp. Kırarlı kılığımızda. Yine bir diyolu var. Tamam, sen kemiktirmiş geri. Ana. Hoş, yine map kitte çizgi çizeceğiz. Fakat map kitte çizgi oradı. Şunu optaşarsınız geri. Ama optaşarsınız geri. Onda basaman. Yalla endi. Aman emas hozircha. Mash qatorda. Tepadan sal-sal bosib chiqamiz ekan. Xo'p, endi Mamutga qirra ham chizsak, menimcha o'zi ancha yaqinlashib qoladi. Bunaqasiga chizar ekanmiz. Xo'sh, Mamut olib tashlaymiz. Va chuv bosib ko'raman. Ana endi ancha yaxshi o'xshayapti. Xo'sh, demak, keyin Amantlar yana azazdan kurtaramız. Kurtaramız. Mana. Endi mana mashin joyi sal nator gol etganga o'xsha ikkalasi yonma bo'lib qolibdi. O'sha sal uzoqlashtirib yuboraman. Mana. Mana endi sal ko'ngildagidek chiqyapti. Mamutlar yumalog'igacha boravergani yaxshi. Mana endi
لا ده ازغينه ازغينه ده بخاطر تورتر كامس maşında. Endi mana buni yasaymiz. Buni hozir men hozir belgilab turgan shu yerda to'xtatdim. Buni qilganimiz eko birlashadi. Bitta obyektga aylanadi. Undan keyin davom ettiramiz. Demak, hozir mana buni boshlayman. Hopni saqlab olamiz. Demak, plan tashiyman. Ketaveramiz. Xo'sh, demak. Endi bu tomoniga ham o'stiramiz ularni. Strut va ma'mular. Mana endi mana shuni o'rtasini ko'taramiz anaqa. Joy uchun. Mana bir burchagi tayyor bo'lib desa ham bo'ladi. Va mana bu joyini o'stiramiz. Yana o'stirishda davom etamiz. O'stirishda davom etamiz. Xo'sh. Demak, xo'sh, mana bu yoqqa. Hozir ikkovi birlashadigan joyga kelyapti.
mana ikkovi birlashdi, boya aytdimu ikkalasi kelib birlashadi dedim. Endi ikkovini kombayn qilamiz, mana bitta obyektga aylandi. History nimalarini merge qo'rsagan bo'ladi. Xo'sh, shuncha mavt kelibdi, chizuv chizaman. Mana ikkalasida ham ikkita chiziq bo'ldi. O'sha chiziqlar endi bir-biriga hozir birlashadi. Merch. Ichini ham birlashtirishimiz kerak ekan. Mana mana g'alati bo'lib qoldi. O'sha mana birlashmasi yo'qligidan. Bu bilan buni. Mana. Keyingilarni ham birlashtirib ko'raylikchi. Eko bitta obyektga aylandi. Hali mana bu yog'iga ham chiziq chizilgandan keyin yana o'zgarishlar bo'ladi. Inshaalloh, demak, xo'sh. Mana bu yerda qancha o'ylamasgina kiritib qo'yamiz. Va demak, mana bu obyektimizni xo'sh. Extrudat pastga. Mana pastga. Endi bizga mana bu ikkovi kerak o'zi. Shuni o'stirib ketaveramiz. Sal endiroq qilishimiz kerak ekan. Mana bu sal buzilibdi. Xo'sh. Xo'sh, mana. Mana. O'stirishda davom etamiz. Ta, yana bitta. Endi sekin-sekin bu yoqqa ham kelyapti. Mana bu naqshga. Osh. Naqshga. Endi mana bu temirni yana qarab qo'yamiz. Qosh. Mana yo'q ketdi. Joyi. Mana tozgina. Ko'taramiz ekan.
Xoş. Endi mamutga chiziq chizishimiz kerak. Uning uchun ga bu tomoniga bitta chiziq, bu tomoniga bitta chiziq chizsak, menimcha joyiga boradi. Va tagiga ham chizib ko'ramiz. Shunda bizga kerakli shakl chiqib kelsa kerakman. Ekanman. Endi mamutni ko'ramiz, mana mamut joy. Ko'proq tortishimiz kerak shekilli. Mana shundoq. Xo'p, history. Ancha qism bo'lib qoldi. Bitta saqlab qo'yamiz. Xo'sh, endi qayer qoldi? Mana joyda qoldi. Yana plan tashlaymiz. Plan tashlaymiz, mapga. Xo'sh. Demak, o'sha plan yana shahardan kerak. Da. Da. Xo'sh. Da. Xo'sh, yana ekstrud qilamiz, aylantirib ketaveramiz buni. Mana bundoq ketdi. Mana bundoq, ana. Xo'sh, endi buni yana belgilab ekstrud qilamiz va scale va buni bu yoqqa tortamiz. Xo'sh, endi mana bu yerga qaranglar, atrof joyi chiqyapti, chunki mana shu yerdan hammani o'chirib turamizda. Demak, chizib tortamiz. Qaranglar, nimaga
Avvalo buni tortib chiqarishimiz kerak. Mana qo'y uchun. Xo'sh. Mayich. Ana. Rich. Ana. Buna. Rich. Ana. Shakliyam endi ma'mani sal pasaytirib chiqaman. Va ma'mitda o'stiramiz. Xo'sh, bundan tashqari o'stiramiz. Va endi mana bu ozgina to'g'rilashlarini qilamiz. Xo'sh. Ne endi mana bu kelajak sifatda chizib tortamiz. Keyin pastiga ham tortamiz. Xo'sh, mana salsa to'g'rilashlarini qilamiz. Va extrud tozgina majburiy tortishlar bor ekan, mundoq shakl ekan. Xo'sh, aka. Ana. Demak, ketyapti hozircha. Chi bo'lsamiz, hop, mazmun bitim ilgi qilinadi. Davom yasalganda bir-biriga hal birlashib ketadi. Va biz yana bitta emda qilsak ham bo'ladi hozir. Mana shu joyini belgilaymizda. Xo'sh. Endi bu chizig'idan naqib chiqishimiz kerak ekan.
Daha. Anında. Hop, endi tuzni tortamiz. Anaqamisini chiqarishimiz kerak. Qirrasin. Mana shu uch bo'lsa, demak, yaxshisi u eksport qilsak mumkin. Yashartmas ekan mana bunda. Ya yaxshi, mana bu naql qilyapmiz. X4 qilmasak bo'lmas ekan, chunki hozir g'alati bo'lib qolyapti bu yerda. Xo'sh. Anda holatda qaytaramiz, chunki mana bu yerda esa tortilib qiynalyapti. Mana endi mana shu joyi belgilab o'stiramiz va ana delet mana xo'sh, katta birlashar ekan bular bu nuqtada. Demak, hozir mana bu yerda ozgina ozgina kichraytiramiz masofasini, chunki xo'sh. Biladi. Endi hamki chiziq chiziladi. Mana endi mana bitta sekin hammasi birlashadigan joyga yaqinlashyapmiz. Buning uchun buni bu yoqqa, mana bu yoqqa. Mana endi mana bitta hozir ozgina birlashtirish ishlarini xo'sh. Demak, mana bu ikkalasi birlashadi. Merch. Merch.
Şimdi az yine maaşını basamağız. Sonra ne kadar borç gerek. Hoş. Kararlar erken çıkar. Şimdi namını belirleyemez. Ekstra bir dolaştıramaz. Hoş. Şunda. Yani devam ettiremiz. Bunda. Ve hemen ok çireği var arada çünkü. Birleşerken çok ikili yaptı. Hop. Yine devam ettiremiz. Endi mana bu joy eng qirrali joy bo'lishi kerak. Hozir bizga sal qirra bo'lmay qolibdi. Va mana slide edge deymiz. Ana endi rotate qilib o'stiramiz, rotate qilamiz, o'stiramiz, rotate qilamiz. Mana demek. Endi bir odam qarab ko'ramiz. Qani? Xo'sh, jamalan tuk ketdi shekilli. Ma'lumga nisbatan, chunki ko'p teng bo'lishi kerak, ma'lumotlar. History. Xo'sh, endi ma'muni ham sal ikko bir joyda uchrashish kerak edi. Bunaqa bo'lar ekan, ma'muni sal orqaga tortib. Ma'muni ozcha o'chirib tursa ham bo'lar ekan. Xo'sh, endi ikkalasi. Ikkalasi kombayn bo'ladi. Birlashdi. Shunda ma'muni taraflari ichiga kirib ketaveradi. Kerak emas. Xo'sh. Bamba.
Amalla birlashtirib oldik. Birlashtirib oldik endi. Xo'sh. Xo'sh, demak. Ana endi. Tenglashtirishimiz kerak ekan mana bular. Juda balandlik qilyapti. Mana shunda tenglashtirib qana qilsak mana mana bitta shunaqa hosil bo'ladi ariqcha sifatida. Ikkovi birlashdi. Va bizga ana endi mana bu sal qiran chiqarishimiz kerak, hali o'xshamadi mana shu joy. Uncha mana buni sal tortar ekanmiz tepadan qaraganda. Bu yoqqa endi manga multi katta chiziq chizishga harakat qilib ko'raman. Xo'sh. Ozgina ishlab ko'rsak bo'lar ekan. Uchun multicat amba enter va joyda nima chiqib ko'raylikchi. Ana. Xo'sh, ana endi mana bu joy sal ko'ngildagidek bo'ldi. Qushlar xo'sh, keyin. Mana bu qirra oxirigacha borish kerak ekan. Demak, shu qirrani haliyam chizib tortamiz. Multicat xo'sh mana anaroq qilsak anaqa chizuv bilinadi.
bo'yicha mana ishlarimiz yaqinlashyapti. Sal g'alati turibdi. Sababi misol uzoqdaligidandir shekilli. Oxirgi chegara o'sha bo'lsa, demak buni belgilab, xo'sh, hashtag export qilamiz. Demak, hozircha darsimiz tugatamiz. 9-chi darsda keyin boshqatda yana 10-chi darsimiz ham bor. Mana shunday qoladi.